Baland ekan, o'tirish ham qiyin. iCar Q7 ni sizga shokolad variantida topib qo'ydim. Краска lar абсолютно top toza. Bitta layk bosib qo'ying. Balonlar ham вообще yumshoqqina balondan qo'yib qo'yilgan. Kattaligini qarang. 30 ming, 35 ming so'm pul bilan borki, bemalol 350 kilometr yurib beradi. Agar qimmatroq joyda to'ldiraman desangiz, endi 90 ming atrofiga ham to'ladi. Lekin uyda, uy sharoitida zaryad qilaman desangiz, 30 ming, 35 ming bilan to'ladi. 2024-yil, 70 ming bergan, краска lar top toza. O'rindiqlarda обдув i, обогрев i, hatto massajlargacha bor ekan. Maza qilib, do'stingiz massaj olib ketadi. Orqa tomonlari ham kengina. Bitta layk bosib, maksimal tarqatib tashlang. Aynan Xitoy иномарка larida bor-ku, faralarni shunaqa ingichka qilib, sizga ko'z qilib qo'yilgan. Layk bosdingizmi? Maksimal tarqatib turing. Bitta aybini ko'rdim, xuddi лобовой da dars tushib qolgan ekan. U unaqa страшный muammo emas. Lekin NFC kartalargacha, 360 kameralargacha, бесключевой доступ largacha bor. Вообще panorama tomlari ham kengina, ochiladiganidan. Rullar ham вообще yumshoq. Yumshoqligini qarang. Tarqatib yubordim, tarqatdingizmi? Do'stlaringiz belgilab turing, kommentga qoldirib qo'ying, qimmatmi, arzonmi? Maksimal darajada tarqatib tashlaymiz. Aynan bu 2024-yil Chery iCar 7 ni siz uchun 19 800 ga bosib yuborsangiz bo'ladi.